taqdim etamiz. Boshqa bo'lsa bu chakana biznes, ya'ni jismoniy shaxslarga Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan joriy etilgan mahalla bankirlari va ularga ko'makchi vazifasini o'tayotgan yordamchi agentlar faoliyati mana shunday mahallalarda ko'plab mikro loyihalarni amalga oshishiga zamin yaratmoqda. Ushbu tashabbus ortidan hududlarda qishloq xo'jaligidan tortib ishlab chiqarish, xizmat ko'rsatish va qo'yinki ko'plab yo'nalishlarda bir qator loyihalar amalga oshirilmoqda. Biz ushbu sharhimiz orqali Xorazm viloyatida ana shu yo'nalishda olib borilayotgan bir qator chora-tadbirlar xususida batafsil so'z yuritamiz. Aytaylik, Shirin Abdullayeva 33 million so'mlik imtiyozli kredit evaziga xonadonida tikuvchilik sexi tashkil qilib, o'zini o'zi band qilgan. Dastlab ozgina hadik bilan boshlangan tashabbus bugun o'z mijozlariga ega. Buyurtmalarning ko'payganligi ortidan 3 ta yangi ish o'rni yaratilib, oila qarindoshlari ham doimiy daromad manbaiga ega bo'ldi. Tadbirkorlik faoliyatimizni boshlaganimizga 5 yil bo'ldi. Yine 2-3 ta stanok bilan boshlaganmiz. Stanoklarimiz ko'paygan sayin 5-6 ta ishchi o'rin yaratdik. Mahallamiz ayollarini ish bilan ta'minlab turibmiz. Ishchilarimiz orasida ayollar daftariga kirgan ayollarimiz ham ishlab turibdi. Turan bankda 50 million kredit olib, mana shu stanoklara sarflaganmiz. 11 ta stanogimiz bor. Yana kengaytirish niyatimiz bor. Ayni paytda bu kabi tashabbuslar mamlakatimizning har bir hududida amalga oshirilmoqda. Ularning samaralari hamda mazkur yo'nalishda amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar xususida keyingi dasturlarimiz orqali yana batafsil tanishtirib boramiz.